Assalomu alaykum. Mana Telegram oilacham. Assalomu alaykum. Instagram kuzatuvchilarim, samimiylarim. Opa singillarim, qandaysiz? Sog' salomatmisiz? Biz ham yaxshimiz, alhamdulillah. Sizlar bilan jonli efirlarda yana didorlashganimdan xursandman. Hozir ham Telegramda, ham Instagramda sizlar bilan gaplashamiz. Farzand tarbiyasi haqida savollaringiz bo'lsa yo'llang. Javob berishga harakat qilaman, albatta, o'z tajribamdan, o'rgangan bilimlarimdan. Ayrim xatolarimdan, xulosalarimdan kelib chiqqan holda inshaalloh. Yoshingiz nechida? Sizni rosa kuzataman, oilangizga havas qilaman. Rahmat. Yoshim 38'da. Maryamxon yaxshi. Hozir uyda dam olishyapti, uxlatib, bolani bemalol chiqdim. Telegramdan qo'l ko'tarishyapti. Savollar bo'lsa, men ochaman. Bemalol. Mana eshityapsizlarmi? Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mani eshityapsizmi? Eshityapman. Eshitaman sizni. Andijondan Zilolaman. Sizga savolim shuki, bolamni hecham telefonni ajrata olmayapman, opa. Telefondan nima qilsam, qilsam bo'ladi. Telefon bermasam rosa injariya qiladi. Avvalo Andijonga salom, Shvetsiyadan. Farzandingiz necha yosh? 5 yosh. Men ham Amir kichkinaligida rosa qiynalganman. Aynan mana shu telefonda ko'p xatoliklar qilganman. Telefon bilan bog'liq planshetlar olib berganmiz Amirga. Bilmaganman bunaqa telefon zararlarini ko'p ham. Ko'p o'tirmasdi, lekin 3 soat, 4 soat kunda 3 yoshligida, 4 yoshligida o'tirardi. Keyin bilganman buni zararligini va imkon qadar ko'proq o'zim ham telefon ushlamaslikka va uni oldida men telefon ushlasam, u ham bolam ham xuddi shu men nima qilgan bo'lsa shuni qiladi. Mani harakatlarimni bajaradi ortimdan. Harakat qilganman bolam bilan ko'proq shug'ullanishga, gaplashishga, mashg'ulotlar qilishga, uyda, bog'chadan tashqari o'zim ham uyda imkon qadar qiziqarli mashg'ulotlar qilishga va bir narsa tavsiya qilganman. Ancha yillar oldi, 3 yil, 4 yil bo'ldi unga. Hozir endi Mahina va Sabina bundan chiqishdi, ya'ni Familia Link degan bir programma bor. O'sha programmani ulab olinglar telefoningizga. Bu programmada bemalol oila a'zo hamma, masalan, eringiz ham, siz ham boshqarishingiz mumkin bolalarni necha soat telefonda o'tirishini. Masalan, 1 soat o'tiradimi, 2 soat o'tiradimi, siz ko'rib turasiz, nima ko'ryapti bola. Qaysi programmada o'tiribdi, necha soat o'tiribdi, hammasini ko'rasiz va istagan paytingiz bloklab qo'yasiz. Bola bilmaydi. Agar yosh kichkina bo'lsa bilmaydi. Agar yosh katta bo'lsa siz majbursiz aytishga. Men seni telefoningni Familiya linkga ulab qo'yaman, chunki men seni yaxshi ko'raman, chunki seni ko'p telefonda o'tirishingni xohlamayman. Bu seni nafaqat axloqingga, balki xotirangga ham zarar, ko'zingga zarar. Shuning uchun deb tushuntirsangiz, albatta yoshi kattaroq bo'lgan bola tushunadi, lekin kichkina bolaga aytish shart emas. Avtomatik blok qilasiz. Voy, o'chdi deysiz. Bo'ldi endi, vaqti bo'ldi, demak sen boshqa ko'ra olmas ekansan deysiz. Mana shu vaqtda ko'rasan faqat deb kelishib olasiz. Familiya link hamma telefonlarga ulash mumkin, planshetlarga ulash mumkin, o'sha bemalol ishlatishingiz mumkin akkaunt ochib. Eslab qoldinglarmi, yozib olinglar. Familiya link. Bo'ldimi? Rahmat, sog' bo'ling. Sog' bo'ling, mana xursandman. Instagramda ham qizlar savollar yo'llanglar, albatta javob beraman. O'zimni farzand tarbiyasi haqida gaplarim bugun juda ham ko'p, lekin
Avvalambor o'zim gapirib, keyin savollarga javob bermoqchi edim. Mayli endi savolinglar bo'lsa beringlar, bo'lmasam keyin o'zim boshlayman. Assalomu alaykum Madina opa, yaxshimisiz? Qizlarni tarbiyasida nimalarga rioya qilish muhim deb o'ylaysiz? Bu haqda ko'p aytganman, Instagramda ham, Telegramda ham. Avvalo onasini ko'rib qizni ol deydi-ku. Shunaqada onaga qarab qizlar shakllanadi-da. Onadan o'rganadi. Hamma uy tutishini ham, ozodalikni ham, tartibni ham, o'ziga qarashni ham, o'ziga bo'lgan baho ham, odamlar bilan muomala, uydan boshlanadi muomala. Masalan, erkak bilan qilgan muomalangizga qarab qizlar shakllanadi. Ko'proq 80% o'zingizga bog'liq, ya'ni onaga bog'liq qizlarni tarbiyasi. Va otalarga ham bog'liq, otalar ham juda ham muhim rol o'ynaydi qizlar tarbiyasida, chunki asosiy motivatsiya beradigan insonlar bular otalar. Oldin ham aytganman, mani otam hayotimda juda ham katta muhim rol o'ynagan. Ya'ni gapirib beradigan ko'p xotiralar bor, aynan otam bilan bog'liq. Ya'ni masalan, pul so'rashni bilmaganman. Katta qiz bo'lgunimcha qanday qilib erkak kishidan pul so'raladi bilmaganman. Otamdan pul so'ramaganman. Juda ham yaxshi ko'rganim, juda ham hurmat qilganim sabab ko'zlariga qaramaganman. Har doim dadam bilan dadam ishxonalariga borardim, sizni ko'rishga keldim, sog'indim, qiynalmayapsizmi? Ko'p ishlamang derdim. Ovqatlandingizmi derdim. Va "Men yaxshiman dadajon, o'qishdan ketyapman uyga" deb aytolmasdim de, menga pul kerakligini. Keyin dadam o'zlari bilib pul berardilar. "Yo'q, pul kerak emas, shart emas, pulingiz o'zim piyoda ketaman" desam, "Yo'q, muzqaymoq olgin, yo'lkira qilasan" deb yana pul berardi. O'zi ertalab ham pul berardilar, lekin o'sha ertalab ham onamga aytardim, onam orqali oldirardim de pulni. Mana shu xislatlarim qanaqa, erkakdan pul ololmasligi manga qanday pul olishni keyinchalik otam o'rgatganlardi. Mana shu ham juda ham muhim qizlari hayotida, erkakdan pul olish, erkak o'zi qanaqa bo'ladi, erkak bilan qanaqa muomala qilish kerak. Umuman keyingi qizlari keyingi hayotida baxtli bo'lib, eri bilan munosabatlari chiroyli bo'lishi uchun juda ham katta ahamiyatga ega uni otasi. Uni otasi qanaqa bo'lgan? Otasi bilan kelisha olganmi? Otasi bilan munosabat yaxshi bo'lganmi? Didi otasi bilan bir xil bo'lganmi? Masalan, manga yoqqan kiyimlar dadamga ham yoqardi va kiyim olishda, narsalar olishda man dadam bilan chiqardim bozorga. Onam bilan hal qilmasdim bunaqa ishlar. Chunki onam bilan onamni didlari manga yoqmasdi. Oyjonim, Rossiyam endi yaxshi narsalar tavsiya qilardi, lekin afsuski menga yoqmasdi. Balkim o'shanda ahmoq bo'lganman, yosh bo'lganman, tushunmaganman. Bilmadim, lekin dadam "Xo'p, o'shani olamiz. Sanga yoqdim" derdilar, "Kiyib ko'r, yarashdi, olamiz" derdilar. Shuning uchun dadam bilan hal qilardim. Ko'p ko'p ishimni dadam bilan hal qilganman. Hattoki kiyimlarimgacha, qanaqa kiyim xohlayapman, qanaqa o'sha nima xohlayapman, hamma xohishlarimni dadam orqali hal qilganman. Shuning uchun mavliman qizlari hayotida otasi ham judayam katta ahamiyatga ega. Va mani hayotimda bitta emas, ikkita dadam bo'lganlar va man dunyodagi eng baxtli qizlardan deb bilaman o'zimni, chunki bitta emas, ikkita otam bo'lishi bu eng katta man uchun Alloh tomonidan berilgan ne'mat. Alloh rahmat qilsin. Mani o'zimni dunyoga keltirgan dadam olamdan o'tgani, Alloh rahmat qilsin, bilasizlar. Lekin o'sha yoshlik davrimda tirik bo'lganlarida ham menga juda ko'p yaxshiliklar qilganlar, juda ham aqlli inson bo'lganlar. Men ikkala dadamni ham tarbiyalarini olib katta bo'lganman. Ikkala dadamni motivatsiyalari, ikkala dadamni qo'llab-quvvatlashlarini olib katta bo'lganman. Shuning uchun ham men uchun otasiz katta bo'lgan qizlari hayoti juda ham qiyin bo'ladi deb o'ylaganman-da. Tasavvur qilolmasdim. Shuning uchun ham turmushga chiqishga qaror qilganman. Farzandlarim, qizlarim hayotini o'ylab ham
hiç ikkilanmay turmushga chiqishga qaror qilganman. Nimaga otangiz ikkita deyishinglar mumkin? Bilasizlar, ayrimlar bilmaydi, yangi qo'shilganlar. Mani chaqaloqligimda boshqa oilaga onam olamdan o'tganlar va boshqa oilaga berishgan, ya'ni o'zimni o'sha mani katta qilib olgan ota-onam ko'p yillar farzandsiz bo'lganlar, farzand umidida yurgan bo'lganlar, 8 yildan oshiq keyin mani olib katta qilganlar, keyin tez orada ukam tug'ilgan mandan keyin. Shuning uchun buni oyog'i yoqdi, Alloh bizga buni ortidan farzand berdi deb juda ham yaxshi ko'rib, mani juda ham qadrlab katta qilganlar, asrab avaylab katta qilganlar. Shuning uchun men uchun odamlar aytadi, o'gay deydi, o'gay o'gaylik qiladi deydi. Men bunaqa narsani tushunmayman, tasavvur ham qila olmayman. Qanaqa bo'ladi bu o'gay ota-onalik, o'gaylik qanaqa bo'ladi, tushunolmayman deb bilmayman qanaqa bo'ladi. Lekin bor bo'lishi mumkin, rostdan ham shunaqa yomonlik qiladigan onalar yoki otalar bo'lishi mumkin. Lekin mana bugun ham hayotimda ko'rib turibman, farzandlarimni otasi albatta yoshligidan katta qilgan bo'lsalar ham, baribir endi o'gaylik qilganlarini ko'rmaganman-da. Mana dadam ham, o'zim ham boshqa bir oilada katta bo'lgan bo'lsam ham haqiqiy ota tarbiyasini ko'rib o'sdim. Va mana farzandlarim ham xuddi mani taqdirimga o'xshagan bo'lsa-da, bular ham haqiqiy erkakni tarbiyasini ko'rib katta bo'lyapti-da. Mashalloh deyman, Allohim rahmatiga, Allohim ne'matlariga alhamdulillah deyman. Bugun biz boshqacha hayotda yashashimiz mumkin edi. Bugun biz umuman bir boshqa, qizlarim boshqacha bir muhitda yashashi mumkin edi. Lekin men o'sha muhitdan farzandlarimni olib chiqa oldim. Qachonki o'zim bunga jur'at topa oldim. Qachonki o'zim hayotimga o'zim xo'jayin ekanligimni angladim. Men bu hayotni egasi, men ekanman bu, mana shu hayotni boshqaruvchisi, asoschisi men ekanman. Alloh berib qo'ygan ekan bu hayotni menga. Demak, hech kim xo'jayin emas, mani hayotimga o'zim xo'jayinman va o'zim boshqaraman deb chiqib kelganman shu O'zbekistondan va mana Shvetsiyada shuncha yildan beri yashayapman. Chiqib kelganimda otam qarshilik qilganlar, ketmagin, shu yerda yurgin, mani ko'z oldimda yurgin deganlar. Endi ko'pchilik bilar, ko'pchilik bilmas. Bilasizlar, men aynan o'sha hozir baribir qizlar tarbiyasi, farzand tarbiyasi bo'lgani uchun mavzu va bir gapirishga majbur bo'laman. Qizlarni majburlab turmushga berishi o'zimni hayotimdan olib, mani o'sha majburlab turmushga berishgani sabab juda ko'p qiynalganman. Hayot juda ham ko'p musibat deb bo'lmaydi-yu, endi qiyinchiliklar kelgan, yaxshi ham shu qiyinchiliklar kelgan ekan. Mana hammasidan o'tib keldim. Lekin qizlarni aynan hozir so'raganingiz uchun turmushga berish borasida kimni qizi, ya'ni o'sha turmushga berish yoshida bo'lsa, hech qachon majburlab turmushga bermanglar va bunga haqqingiz ham yo'q. Ham qonunan, ham diniy jihatdan. Men shuning uchun ham ota-onamni kechira olmay yurganman ancha payt. Ya'ni meni majburlab turmushga berganlari sabab onamni ko'proq yaxshi yigit, biz xohlayapmiz deb turmushga berganliklar uchun men ota-onamni so'zlarini inkor qilmaganman biror marta va shuning uchun oxirgi o'sha balog'at yoshini ota-onamni uyida yashayotgan davrimni oxirgi kunlarida ham ularni aytgan qilganman va rozi bo'lganman. Hattoki uchrashuv qilmasdan, ko'rmasdan turib, u yigit qanaqa bilmasdan turib turmushga chiqqanman. Rozi bo'lganman ota-onamni bir og'iz so'zi uchun. Va keyin qiynalganim, keyin hayotda shunaqa o'zim kutmagan holatlar, o'zim tasavvur qilmagan holatlar bo'lganidan keyin men o'sha ota-onamdan xafa bo'lishni boshlaganman. Ularni ayblashni boshlaganman, chunki bilmaganman deb bu sinovlar mani o'stirish uchun kelayotganini, mani poklash uchun kelayotganini. Balki mana shu xonadonga o'zim balkim loyiqligimni anglamaganman deb aybdor qilganman ularni, doim aybdor qilganman. Qaynonam zulmlari boshqa deb. Aslida o'shanda menga juda ham katta bir poklanish, bir katta bir nima deydi, rizq kelayotganini anglamaganman aslida.
Lekin mana hammasi yaxshi bo'ldi. Shu o'rinda aytib o'taman. Kimda kim agar ota-onasidan har qanaqa holatlar bo'ladi. Nafaqat turmushga chiqish, umuman qanday holat bo'lishidan qat'iy nazar, ota-onanglardan xafa bo'lib yurishinglar hayotinglarni nolga olib chiqib qo'yadi. Umuman bu sınavı yengseyle yana bitti sınav, yana bitti sınav, yana bitti sınav. Sınavla toxtamay kelaveradi. Qachon ki ota onadan rozi bo'larkan sizlar, ulardan minnatdor bo'lib. Har qanaqa holatida sizlarga bera olgan, bera olmaganmi? Farqi yo'q. Qanaqa holatda bo'lmanglar, ota onalardan rozi bo'lishingiz juda ham muhim. Juda juda muhim. Opa, katta qizingiz ro'molga kirish niyati albatta juda ham xol edi qizlarim, lekin bilasizlar biz Yevropada yashaymiz va bu yerda bemalol bo'lishiga qaramay baribir ko'plab imkoniyatlar nuqtai nazardan baribir qaraladi ro'molga. Mahina inshaalloh kelajakda juda ham katta yutuqlarga erishmoqchi harakat qilyapti va ozgina qo'rquvlar bor unda. Islommi deb o'zini muvaffaqiyatlaridan kesilishini yoki muvaffaqiyatlarini deb islomdan qolishini o'sha ikkita yo'li o'rtasida qo'rquv bor deymunda. Shuning uchun bilasizlar, majburlamayman. Men farzandlarimni Sabina juda ham xohlayapti o'ranishi, imkoniyat beryapman. Tavsiyalar beryapman, maslahatlar beryapman, qiyinchiliklari, mas'uliyatlarini, asosiy mas'uliyatlarini o'rgatyapman. Qiyin bu oson emas. Alloh yo'lida qilinadigan har bir ish qiyin, har bir ish, u ro'mol bo'lsin, u boshqa nima ish bo'lmasin, Alloh yo'lida qilinadigan har bir ish qiyin. Shuning uchun bunga tayyor bo'lib, hamma qiyinchiliklarga roziman, Alloh yo'lida roziman deb tayyorlanib, nafaqat qiyinchiliklari, buni ortidan keladigan yaxshiliklarga ham ishonish, asosan ishonish. Va buni kimdir uchun emas, masalan men xohlaganim uchun yoki islom uchun emasdi. Buni nima uchun o'ranish kerak aslida? O'ransa nima bo'ladi? Xo'p, o'ranmasa nima bo'ladi? Bundan maqsad nima? Ro'mol bilan to'sishdan maqsad nima? Umuman asosiy mantig'ini bilish kerakda qizlar. Mana shu mantiq ichiga kirib borsa inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi va men har doim duo qilaman. Allohim ko'ngliga solgin farzandlarimni nafaqat ro'molda, hech bir amalda, na islomiy, na dunyoviy amallarda men farzandlarimni majburlamayman. Chunki majburlash qonuniyati bu har doim teskari ishlaydi. Har doim nimagadir majburlasangiz, bolalar, o'g'il bolami, qiz bolami o'sha chegarani buzib, yorib o'tishga harakat qiladi, boshqa yo'l topishga harakat qiladi. Nimaga bunaqa qilishim kerak deydi. Boshqa yo'l topadi yoki boshqa bir variantla qidiradi-da o'sha narsani qilmaslikka. Shuning uchun men har doim o'rnak bo'laman. Har doim chiroyli qilib ko'rsataman, chiroyli ro'mollar o'rab, o'zimni masalan bo'g'ilib ketyapman, isib ketyapman, jonga tegdi yoki ro'molga nisbatan hech qanaqa bir nafrat ko'rsatmayman-da farzandlarimga nisbatan. Agar men zarracha nafrat ko'rsatsam, bularni ko'ngli qoladi bu narsadan. Shuning uchun nafaqat ular uchun, balki o'zimda yo'q bu narsa. Chunki o'zim shunaqa yaxshi ko'raman va men mana 36 yoshimda ro'molga kirdim. Inshaalloh qizlarim ham o'zi xohlab, o'zi yaxshi ko'rib kiradi va bizni duolarimiz ijobat bo'ladigan umiddaman. YouTube'da ham juda ham ko'p yozasizlar qizlar, nima qachon kiradi qizlaringiz, nimaga ro'mol o'ramaydi deb. Avvalambor bu har bir insonni o'zini shaxsiy ishi deb o'ylayman men, insoniylik sifatidan qaraganda. Lekin biz musulmonmiz, baribir
musulmoncha amallarni chiroyli bajarganimiz yaxshi, buni tushunaman. Lekin qancha qancha ijtimoiy tarmoqlarda insonlar bor, ro'molsiz chiqadi, tirnoqlarini o'stirib, bo'yab olib chiqadi, Alloh haqida gapiradi, lekin ularga hech qanaqa o'qimayman-da, kommentariyalarda ro'mol o'ramaysiz yoki tirnog'ingizni bo'yab olibsiz deb yozishmaydida, lekin ro'molda chiqib agar nimadir yozsangiz darrov yozishadi. Qizlaringiz nimaga ro'mol o'ramaydi yoki tirnog'ini bo'yadi? Masalan, qizlarda, qizlar hayz ko'rgan holatida tirnog'ini bo'yashi mumkin. O'ziga qarashi mumkin. Ular qachon o'rganadi? Qachon tirnoq bo'yashi, qachon tirnog'iga qarashi, qachon bir manikyurlar, pedikyurlar qilishi o'rganadi, qachon pardoz qilishi o'rganadi, qachon bir sochini chiroyli turmaklar qilishi o'rganadi. Agar ularni biz hozirdan bostirib, majburlab ro'molga yoki o'sha yo'q mumkin emas degan holatda bo'lsak, hayz bo'lganda namoz o'qish mumkin emas. Demak, bu o'sha holatlardan holi, masalan, ibodatlardan holi bo'lganda tirnog'ini albatta bo'yashi mumkin. O'rganishi uchun, masalan, ba'zi bir holatlarda pardoz qilishi mumkin. Pardozga men ruxsat beraman qizlarimga o'rgansin. Pardozga nisbatan nafrat bo'lmasin. Shaxsan menda pardozga nisbatan nafrat bo'lgan. Masalan, ozgina pardoz qilsam, qo'shnilar g'alati qarashlar yoki qarindoshlar, xo'jayinchiliklar, masalan, voy onam birinchi navbatda gapirganim, masalan, aybdor qilish maqsadida emas, shunchaki o'tmishni gapirib beryapmanda. Onam qarshilik qilganlar judayam, hattoki cho'lka kesishga qo'ymaganlar, onam cho'lka kesishga qo'ymaganlar, doim sochimni yig'ishtirib yurishimni xohlardilar, qoshlaringni ko'ra, shunaqa chiroyli qoshlaring bor derdilar. Sochi bo'yashi endi qo'yavering, faqat xinnada bo'yaganmiz, shunda ham ruxsat bersinlar. Lekin man qizlarimga, mani hayotim, har bir o'zim bosib o'tgan yo'l man uchun judayam katta dars bo'lgan, shuning uchun farzandlarimga o'zim o'tolmagan, o'zim mazza qilib yashayolmagan, o'zim shu kunlarni ko'rolmagan kunlarni hammasini ko'rgin deyman. Uch osmonlarga uch, yoy qanotingni bor, ayla mazza qilib o'rtoqlaring bilan o'yna, mana bu pul yegin, sushi yegin, mana buni olib yegin, sochingni bo'yaysanmi bo'yagin, faqatgina kuydirib yuborma, faqatgina sochingga ozor bermagin. Bu sochlarni Allohim go'zal, qanaqa chiroyli sochlar berdi senga, qanaqa bu ne'mat bu sochlar. Sochi yo'q qizlar, sochi to'kilib ketgan qizlar bor, buni qadrlagin. Imkon bo'lsa tabiiy yo'llar bilan bo'yagin deyman. Aholadi mana sochini bo'yashi mayli dedim, ruxsat berdim. Chunki bu qachon qiladi bu narsalarni, qachon o'rganadi? Agar men bunga zaprik bu yo'q desam, bo'ldi, bunda nafrat boshlandi shu narsalarga, chunki u qilolmadi. Insonlar qilolmagan ishiga nisbatan yomon ko'radi. O'sha nimani bilmaydi insonlar, bilmagan narsasini har doim yomon ko'radi. Shuning uchun imkoniyat berish kerak qizlarga bilishi uchun. Bolalarga, o'g'illarimizga, farzandlarimizga imkoniyat beraylik o'rganishi uchun, qilib ko'rishi uchun. Qachonki inson qilib ko'rar ekan, qachonki o'sha narsani bajarib, o'zi amaliy jihatdan ko'rar ekan, keyin u biladi shu narsani qanaqa bo'lishini, shu narsa unda qanaqa hissiyotlar bo'lishini shu narsadan keyin, yoqadimi yoqmaydimi bu ularni qarori. Shuning uchun qizlarga ham qo'yib berish kerak, lekin o'g'il bolalarga qarorni berish kerak, har doim so'rash kerak. Nima deb o'ylaysan, sani qaroring men uchun muhim, san nima deb o'ylaysan, hozir shu yerda nima qilsak yaxshi deb o'ylaysan, yoki san uchun hozirgi vaziyat yaxshi bo'ldimi yoki yomonmi, yoki agar shunaqa qilganimiz nima bo'lardi. Har doim variant beringlar o'g'il bolalarga o'zini qarorini chiqazib bera olishiga, chunki u oila boshlig'i bo'ladi katta bo'lganda. Shuning uchun u qaror chiqazadi. Ayollar har doim erkaklardan qaror kutadi, olib boradi har qanaqasiga gap olib boradida, dadajonsi, adasi, siz nima deysiz, yoki shunaqa qilsakchi, yoki u bu o'sha erkak kishiga baribir qaror olib boradi. Shuning uchun erkaklar farzandinglarni, o'g'lilarni erkak bo'lishini istasanglar, haqiqiy rijol bo'lishni istasanglar, qaror berish unga o'sha mayli yordam beringlar, variantlarni olib boringlar, har xil variantlarni, lekin qarorni o'ziga qo'yib beringlar. Nima yeydi, nima yemaydi? Masalan, meni farzandlarim yemagan paytlar, ovqat yemagan paytlarda majburlamayman, chunki bu uni qarori. Yegisi kelmayaptimi, xo'p yemasin,
Lekin bizi yoshligimizda majburlashgan. Maktabda kerak bo'lsa, burnimni siqib og'zimdan tiqishga. Menda nasliy jihatdan bizda o'sha menda bor. Yaxshi ovqat yemaslik, ishtaha yo'qlik. Yoshligimdan uncha ovqatga bolaligimdan bo'lmagan, bolalarimda ham shunaqa hozir. Lekin qanaqa o'syapti, qanaqa katta bo'lib ketyapti bilmayman. Yeydi, lekin unaqa zo'r yemaydi-da. Ba'zilarni bolasini ko'raman, shunaqa paqqos tushiradi, unaqa emas de bolalarim. Shuning uchun mana shunday paytda nafaqat nima yeyishida, balki nima kiyishida, qayerga borishida yoki qanday fikrlashida hammasida imkoniyat berish kerak-da. Qizlarga ham, o'g'il bolalarga. Hozir man bitta qizni uladim. Alo, mana eshityapsizmi? Hello. Manimcha boshqa qizni ulayman. Hozir yana Instagramdan savollar kelgan bo'lsa o'qiyman, bo'lmasam o'zim javoblarimni, farzand tarbiyasi haqida tayyorlab qo'yganlarimni yozib qoldiringlar izohlarda. Siz qiz bolamisiz? Mani ko'rib turgan qizlar, shu videoni ko'rayotganlar yoki shu jonli efirda qatnashayotganlar, qiz bolamisiz yoki onamisiz? Onalar pushti yurakcha qoldiring, qizlar qizil yurakcha qoldiring. Shunga qarab bilib olaman. Telegram eshitaman sizni. Mani eshityapsizmi? Manga juda yoqasiz, juda ham yoqimli. Mashaalloh. Balkim sizda shunday xislat bor, odamlarni yoqtirishni bilasiz. Sizga nafaqat men, boshqa odamlar ham yoqadi, o'ylashimcha. Odamlarni yoqtirish xususiyati bo'lsa, ularga hamma yoqadi. U ko'chada darvish bo'lmasin. Bir yonimni quvvati tugayapti, ming afsus. Sizlar bilan juda ham ko'p suhbat qilmoqchi edim. Ko'p gaplarim bor edi. Ulgurishga harakat qilaman. Unda savollar yo'q. Instagramda savollar yo'q. Men hammasini ko'rdim. Savollar yo'q. Alo, eshitaman sizni. Eshityapsizmi? Ha, mayli. Faqat tezlashing, quvvatim oz, juda ham oz quvvatim. Yo, turmush munosabatlari, er-xotin munosabatlari alohida jonli efir qilaman. Xiyonat, pul bermaslik, 18 plus, to'shak, bu hammasini gaplashamiz. Bugun faqat farzand tarbiyasi. Xo'p, qizlar. Keyin savollar kelibdi yuz parvarish haqida ham. Bu haqida yuz turlari, quruq yuz, yog'li yuz, chiskalar, parvarishlar, ajinlarga hammasini gaplashamiz. Alohida jonli efir qilaman. Soch va yuz parvarishi, tana parvarishi, massajlar, vannalar, umuman ham ruhiy, ham tana jihatdan gaplashamiz. Parvarishlar haqida alohida. Bugun faqat farzand tarbiyasi. Xo'p, qizlar. Men boshqa qizni uladim. Eshitaman Telegram, Instagramdan ham yozinglar savolinglar bo'lsa. Men ungacha gapimni davom ettirmoqchiman. Bir qiz yozgandilar, farzand ko'rmayapmiz, juda ham siqilib ketyapman. Turmush o'rtog'imni yomon ko'rib ketyapman deb yozgandilar Telegramdan. Va alaykum salom. Men ogohlantirib aytaman, qizlar, turmush o'rtog'ingizni yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, agar mana shu vaziyatda farzand bo'lib qolsa, to'g'risini aytaman, bunday holatda yaxshi emas. Yaxshi emas, chunki biz ko'p narsani bilmaymiz, bizga muhim faqat o'sha homilador bo'lishimiz, homilador bugunimizga qadar homilador bo'lishimiz haqida o'ylaymiz. Faqat qachon bo'laman, nimaga bo'lmayapman. Mana shu sabablarni qidiramiz, topamiz ham va buni qilamiz ham, choralarini topamiz ham. Lekin aynan mana shu vaziyat farzand toki shakllanib o'sha homilador bo'lganimizdan oldingi vaziyat juda ham katta farzand tarbiyasiga, farzandning kelajakdagi xulqiga, odamlarni oldida o'zini tutishiga,
umuman taqdiriga hattoki ta'sir qiladi. Buni biz bilmaymiz, ko'pchilik bilmaydi. Men Instagramda 2 yil oldin shu haqda post yozganman. Ya'ni o'sha postni yana eslataman. Farzand tug'ilmasidan oldin o'sha farzandni masalan, uni otasini yomon ko'ryapsiz. O'sha urug' kimdan bo'ladi? O'sha erkakdan bo'ladimi? Uni yomon ko'rsangiz, demak, undan rozi emassiz. Qanday qilib undan urug' olasiz-da, undan rozi emassiz? Bo'pti, undan rozi bo'lmagan holatingizda urug' tushdi, sizga farzand bo'ldi, homilador bo'ldingiz. Lekin bu farzand roziligi sizni roziligisiz, ya'ni o'sha insondan rozi bo'lmagan holatingizda tushadi-ku. Bu o'sha farzandingizga ta'sir qiladi keyinchalik. O'sha farzandingiz rozi bo'lmaydigan, otasidan rozi bo'lmaydigan yoki umuman odamlardan rozi bo'lmaydigan farzand bo'lib shakllanadi. Bu juda ham ta'sir qiladi, buni olimlar isbotlagan. Shuning uchun juda ham muhim rozilik. Yaxshi ko'rishingiz kerak shu insonni. Masalan, men Mahinani o'zim bilmay qolganman, homilador bo'lganimmi? Hattoki o'sha balandliklardan sakrab pardalarni nima qilib yurardim? Pardali ilib, zakazga parda tikardim. Ilib sakrab balandliklardan oshib toshib yurardim. 3 oylik bo'lganda kim bilganman homiladorligimni. Lekin o'shanda Mahinani otasini juda ham qattiq hurmat qilardim. Hamma narsaga o'zi erishgan, o'zi o'sha o'z puli bilan o'zi turmush qurib, o'zi uy joy qilib, hamma narsa to'yini ham o'zi qilgani uchun men bu insonni hurmat qilganman. Ota-onasini pulisiz o'zi erishgandi. Shuning uchun hurmat qilganman, yaxshi ko'rganman. Shuning uchun Mahina rozi-da har doim. Men buni o'z hayotimda farzandim nimasida ko'rganman. Shuning uchun rozi bo'linglar. Bu agar farzand bo'lmayotgan bo'lsa ham rozi bo'linglar. Shu sizlarni taqdiringizga yozilgan. Alloh taolo aytdimi? Men xohlaganimga qiz, xohlaganimga o'g'illar beraman dedi. Farzandni ham xohlaganimga beraman dedi. Insonlarni ham biringizni biringizdan ustun qildim dedi. Insonlarni darajasini ham hattoki Alloh taolo o'zi belgilab qo'ygan. Birimiz past, birimiz balandmiz. Albatta bu har doim ham emas, qaysidir darajalarda demoqchiman. Shuning uchun Allohga shukr qilish kerak. Har doim har qanaqa vaziyatda va istig'for aytish kerak. Ko'p-ko'p 7000 marotabaga chiqasizlar. O'sha farzand kutish maqsadida farzand istagan ayollar, duo qilinglar, ko'p-ko'p istig'for aytinglar, chunki tavba qilishimiz kerak bo'lgan vaziyatlar bo'lgan bo'lishi mumkin biz hayotimizda, biz bilmaydigan. Chunki Alloh bilguvchi, o'zi aytgan, Alloh bilguvchi. Alloh biladi, biz bilmaymiz. Biz ko'p gunohlar qilib qo'ygan bo'lishimiz mumkin, o'zimiz bilmagan holda, yoki hali ham biz anglamaymiz nima gunoh qilganimiz, yoki bizning avlodlarimizdagilar, bizning ajdodlarimiz qilgan gunoh kasriga balkim bizda shu holatlar bo'layotgandir. Shuning uchun biz bilmaymiz, har doim duo qilaylik, lekin juda ko'pchilik ko'rganman istig'for natijasini farzandli bo'lgan. Istig'forni 7000 marotaba ko'paytiringlar, ko'paytiringlar, aytinglar, tinmay yurgan yo'lingizda, olgan nafasingizda ayting. Buni albatta inshaalloh ko'rasiz natijasini. Buni natijasi juda ham zo'r. Nafaqat farzand tilash duosida, balki har bir muammoning kaliti desam ham bo'ladi bu o'sha istig'for. Shu keyin yana homilador bo'lish maqsadidagi qizlarga ruhiy jihatdan o'sha duolarni aytdim. Ko'p-ko'p duo qiling. Rozilik juda ham muhim. Oila a'zolaringizdan hammadan rozi bo'lasiz. O'zingizdan asosan rozi bo'lasiz. Rozi bo'lasizki, ona bo'lishga tayyorligingizdan. Rozi bo'lasizki, shu oilada yashayotganingizdan, shu oilaga manfaat keltirayotganingizdan, shu oilaga farzand olib kelib, islomga yana bir ummat qo'shilishidan rozi bo'lishingizni. Alloh yo'lida shu farzandni tarbiya qilaman. Shu farzandimni Alloh uchun jonimni beraman. Har qanaqa Alloh bu mana shu yo'lda menga qanaqa sinovlar bermasin, men hammasiga tayyorman va roziman Allohim deb rozi bo'lsangizgina mana shu inshaalloh Allohim sizga shunaqa go'zal farzand hadya etadi. Ham hayotdan, ham odamlardan rozi bo'ladigan. O'sha men o'zimni hayotimda ko'rib bilganim uchun ham aytamanki, Mahina bugun
xarakter jihatdan man o'zim ba'zan shunaqa havas qilaman de. Men o'zim shunaqa bo'la olmaganman de. Shunaqa qiz bo'la olmaganman. Shuning uchun juda ham havas qilaman. Odamlardan, hammadan rozi, hamma hech kim bilan urushgan yoki bir ukalariga, singillariga bir noto'g'ri muomalada, nafaqat men urushganimda hattoki aytishmagandi. Shuning uchun o'sha paytda men eslaymanda homilador bo'lganimda qanaqa bo'lganman, minnatdor bo'lganman, o'qishga kirganman, shunaqa xursand bo'lganman. Keyinchalik homilador bo'lganimdan keyin bo'lgan muammolar boshlangan, qaynonam rozi bo'lmagan o'qishga kirganim uchun bo'lgan bu muammolarni keyinchalik bo'lgani uchun bu unchalik ta'sir qilmagan deb o'ylayman. Lekin ba'zi bir qisman ta'sir qilgan. Hozir aytib beraman sizlarga o'sha ta'sir qilgan vaziyatlarini. Hozir undan oldin shuni yakunlab qo'yay, ya'ni farzand istagan ayollar juda ham ko'katli, ko'k mahsulotlarni yeyishlar kerak. Salatlarni ko'p-ko'p yeyishlar kerak. Rozilik juda ham muhim. Har doim istig'forda bo'lishlar kerak va mevalarni ko'p-ko'p yeyishlar kerak, chunki meva shukrni oshiradi. Mevalarni ko'p yegan qizlarda shukr minnatdorchilik oshadi. Hayotga nisbatan minnatdorchilik. Men buni o'zimni hayotimda va mana Sabinadan ham sinab kelyapman. Sabina ham juda ham yaxshi ko'radi mevalarni. Doim meva yeb yuradi va har doim minnatdor. Har doim eski yirtiq futbolkalarda yuradi, lekin ayajon rahmat. Rahmat har doim rahmat og'zidan tushmaydi. Rahmat meni tuqqaningiz uchun, prosta katta qilganingiz uchun, ayajon shetda men bilan o'tirganingiz uchun rahmat. Bo'ldi, shu boshqa gapi yo'q. Hali ham Norvegiyadamiz. Yo'q, men uydaman. Norvegiyaga ancha bo'ldi borganimizga. Endi sekin joylayapman. Videoda, YouTube kanalimda va Instagramda reelslar, chiroyli reelslar qoldirish istadim. Endi ha deb reelslar qo'ymayman-ku. Shuning uchun kun ora qo'yaman deb sekin-sekin bo'lishyapman. Hali yana zo'r-zo'r kadrlar bor. Juda chiroyli joylarga borganmiz, ko'rsataman qizlar. Biz uydamiz, bola yaxshi, hammasi zo'r. Bolani eplab, chiroyli uylarni chiroyli qilib, ovqatlarni qilib, bolalarim o'tirgan ekan, alhamdulillah. Endi yana boshqa joylarga borarmiz, xudo xolasi. Uyga qaytdim qizlar. Hozir chalg'imaylik. Farzand ko'rish niyatidagi qizlarni aytmoqchi edim. Ko'p-ko'p salatlar yeyinglar, fruktlar, mevalar yeyinglar va yana ovulyatsiya paytiga e'tibor beringlar. Masalan, birinchi oyi boshida, birinchi chislosida hayz ko'rgan bo'lsanglar, o'sha chisloni 15-chisi bo'ladi, oyi o'rtasi. O'sha oyi o'rtasini ikkiga bo'lib, 2 kun oldin, 2 kun keyin, 4 kun, o'sha 4 kun ichida shunaqa romantik, shunaqa minnatdorchilik bilan eringizni yaxshi ko'rib, shunaqa vannalar bilan, shunaqa bir shahamlar bilan, chiroyli bir Allohning kalomlari bilan, duolari bilan, ibodatlardan keyin qo'shilinglar va o'sha oq videleniya keladi, oppoq, chiroyli, tiniq rangli. O'sha videleniya kelganda qo'shilsanglar, o'shanda farzand bo'lishi inshaalloh bo'ladi. Inshaalloh. Yana bir sababini aytayapman. Inshaalloh mana shu sababini ham qilib ko'ringlar, farzand bo'ladi. Masalan, mani ota-onam menga 8 yilda erishgan bo'lsalar, duo bilan erishganlar. Duo Allohim o'zi yetkizgan. Ya'ni shunaqa bo'lsin demaganlar. Mani onam olamdan o'tgan va otam 3 ta bola bilan qolib ketganlar. Yosh bo'lganlar juda ham va men chaqaloq bo'lganman, 8 oylik va mani majbur bo'lganlar o'sha onam olib katta qilganlar. Kelishib oilaviy o'zimizni, o'zimni xolam bo'lganlar. Shuning uchun aytmoqchimanki, duo juda ham muhim. Duo qilinglar, tinmay duo qilinglar va duoni ham qilish usuli bor-da. Duo har doim ijobat bo'ladi. Oddiy shunchaki o'tirib duo qilsangiz ham ijobat bo'ladi, lekin tezroq ijobat bo'lishi uchun duoni tahoratni, o'zini qonun qoidalari bor. Masalan, duo qilishda avval birinchi Allohga minnatdorchilik bildirish kerak, Allohni maqtash kerak, Allohni sifatlari bilan, uni qanaqa bir aziz mukarram zotligini, Allohni qanaqa karim, qanaqa bir rahimli, rahim sifatlarini
keltirib Alloh qanaqa mehribon ekanligini, shuncha olamlarni inson bilan, farzand bilan to'ldirgan Allohim, menga bermaysanmi? Allohim, menga farzand hadya qil, o'zing aytding-ku deb Alloh bilan qalban bog'lanib undan sabab oxirgi sababi hozir aytaman uni ham. Yodimdan chiqib qoldi, yozib olgan edim hozir. Buni men 3 yil oldingi postimda yozib qoldirganman Instagramda. O'sha hozir Instagramga kirib o'qib beraman. To'g'ri ovqatlanish aytdim, to'g'ri ovqatlanishingiz kerak. Ko'proq qovurilgan, achchiq narsalar yemanglar. Farzandli bo'lishni xohlayotganlar. İmkon qadar va yana stres bu juda ham katta ahamiyatga ega. Stressda, doimiy norozilikda, doimiy kimdandir nolib, yomonlab, kimdandir norozi bo'lib, aybdor qilib, hamma ayb o'shanda, o'shalarni deb bo'ldi. Farqi yo'qki, ota-onangiz bo'ladimi, qaynonangiz bo'ladimi, o'sha eringiz bo'ladimi, dugonalaringiz bo'ladimi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, mana shunday stressda, qo'rquvda bo'lar ekansiz, bu ham qiyin. Shuning uchun farzandli bo'lish istaysizmi? Har qanday stressni qo'yib qo'yasiz ortiga. Qo'yib qo'yasiz ibodatlarda bo'lib xotirjamlik. Xotirjamlik farzand tarbiyasida xotirjamlik juda ham katta ahamiyatga ega. Men sizlarga farzand tarbiyasida eng birinchi hech qanaqa masalan psixologiyani, pedagogikani bitirgan bo'lsam ham, masalan, necha yillar pedagog bo'lib ishlagan bo'lsam ham, hammasini surib turamiz. Oddiy ona sifatida aytamanki, oddiy ona sifatida xotirjamlik bilan farzand tarbiya qilgan bu umuman boshqa narsa. Xotirjamlik deganda ha bor nima deydi hali borma kuyasan emas, nima qilsang qil emas, balki chiroyli bajarish, chiroyli gapirish, chiroyli tushuntirish, sekin harakatlar ham sekin bo'lishi kerakda. Masalan, oddiy misol qiladigan bo'lsam, bolangizni yuzi kir bo'lib qoldida, o'sha kir bo'lganda qanaqa artasiz? O'tirib, chiroyli ko'ziga qarab, ko'z bilan kontakt juda ham muhim. Ko'ziga qarab, qanaqa chiroyli ko'zlaring bor sani, qara bu ko'zlaring shunaqa porlayapti jonim bolam. Yuzing kir bo'libdi, artib qo'yay deb sekin chiroyli artib avval o'ng tomondan boshlab, keyin chap tomondan boshlab, Alloh nomi bilan ovqatlantirganda bismillah deb boshlab, Alloh nomil, Allohimdan minnatdorman, yaxshiyam seni menga bergan ekan, men bugun seni ovqatlantiryapman, yaxshiyam sen bor ekansan mana hayotimda, bugun billamiz qo'lingni ushlab yuribman, yaxshiyam bor ekansan mana hayotimda, yaxshiyam Allohim men seni menga bergan ekan, shunchaki borligingni o'zim meni baxtiyor qiladi. Shunchaki borligingni o'zi farqi yo'q, soching qanaqa rangda, sariqmi, qorami, qizilmi, ko'zing qanaqa rangda, farqi yo'q. Sen dumbog'misan, nozimisan, farqi yo'q, sen ne'matsan. Chunki Alloh o'zi aytdi, "Men istaganimga beraman", dedimi? Demak, Alloh istaganiga beryaptimi? Bu aziz ne'mat. Bu aziz. Shuning uchun mana Telegramdan yozadiganlar bor, savol berib hech narsani o'qigisi kelmaydi, ilm o'rgangisi kelmaydi, toqati yo'q o'qishga deydiganlar bor. Bunday bolalarni asosan majburlash bilan emas, ularni tushunish bilan, o'rganish bilan, yaxshiroq ichiga kirish bilan tarbiyalay olamiz. Ba'zi bolalar bor, ular amaliy jihatdan o'zini ko'rsatishni yaxshi ko'radi. Ba'zi bolalar bor, nazariy jihatdan o'zini ko'rsata oladi. Masalan, amaliy jihatdan ko'rsatadigan bolalar nimadir yasab ko'rsatadi, nimadir qilib ko'rsatadi, qandaydir mukofotlar olib ko'rsatadi. Ba'zi bolalar bor, ular og'zaki ko'rsata oladi, gapi bilan ko'rsata oladi, yoki indamay biror bir ishi bilan, yaxshiliklari bilan, qandaydir mehribonchiligi bilan, hislatlari bilan ko'rsata oladi. Hamma bolalar asal, hamma bolalar pokiza, hamma bolalar bizdan da darajasi baland turadi. Shuni hech qachon unutmanglar. Bolasini uradiganlar, kamsitadiganlar, "Sen yomonsan, sen usalsan, busan" deydiganlar, shuni unutmanglar. Bola bizdan balandda turadi. Chunki u bizdan kam gunoh qilgan. U bizdan hali
kam umur ko'rgan. Shuni hisobiga hali u biz ko'rgan hayotni hali ko'rmadi. U hali biz o'tgan o'sha biz yengib o'tgan o'sha biz umuman ko'rgan kunlarni hali ko'rgani yo'q u. Ularni ayblashga biz haqqimiz yo'q. Biz faqat ularni hayotiga o'rgatish uchun kelganmiz. Afsus quvvatim kam qolyapti. Juda ham ko'p gaplarim bor edi. Ularga o'rgatish uchun kelganmiz. Biz ularga shunchaki hamrohmiz. Men shunchaki bir onaman, bir ayolman. Hozir, hozir, hozir. Gapimni yakunlab olay. Men shunchaki bir ayolman. Bu bola, bu inson menga sinov sifatida berilgan. Allohim ko'rib turibdi tepada. Men bu bilan qanaqa munosabatda bo'layotganim, men bunga nima berayotganim, qanday tarbiyalayotganim, uni qanday himoya qilayotganim, uni eshityapmanmi? Uni qo'llab-quvvatlayapmanmi? Hammasini Alloh taolo ko'rib turibdi va mana shunga yarasha ajr mukofotini beradi. Ertaga oxiratda hammamiz bir inson bo'lamiz. Hammamiz bir ruh, bir xil shaklga kiramiz. Bola ham, biz ham hamma bir xil shaklga kirganida o'shanda keyin o'sha kamsitganlarimiz, urganlarimiz hammasi uchun javob beramiz. Shuning uchun mana shu narsani unutmasligimiz kerakda. Bola aziz, bolani qachonki aziz bo'lishini istagan, uni ilmli bo'lishini istagan ayollar, onalar farzandini o'qishini, yaxshiroq natijalarga erishini istagan ayollar Allohning ismini ko'p zikr qilinglar. Ya'ni Al-Aziz ismini va Al-Alim ismini ko'p zikr qilinglar. Al-Alim ismi o'sha ilmli bo'lishi uchun bolalarni ulamo, katta o'sha olim bo'lishi uchun bu yordam beradi. Chunki Alloh biladi. Ko'p, juda ko'p oyatlarda Alloh bilguvchi, Alloh biladi, Alloh bilib turibdi deb aytgan. Shuning uchun Al-Alim sifatini ko'p ko'p zikr qilinglar. Va farzandingizlarning bahosini ko'tarish haqida yozibsizlar, mana Telegramda o'qiyapman. Bahosini ko'tarish istaganlar avvalambor birinchi navbatda o'sha samotsenka borasida ko'p Allohni Al-Aziz ismini ko'p zikr qilinglar. Bolalar aziz bo'ladi. Har yerda, maktabda ham, uyda ham, qarindoshlar orasida ham inshaalloh aziz bo'ladi. Eshitaman sizni. Alo Telegram. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat. Tezlashtiramiz, quvvatim oz. 5 daqiqa. Qizim bordi. Bittasi 10 yosh, bittasi 7 yosh. Bir-biridan rashk qilib, misol uchun men yana bo'lsam bir xil ko'ringan olib beraman, bir xil kiyintiraman, hamma yo'qlari bir xil. Meni rashk qilishib bir-birini yomon ko'rib qolyapti-da. Shunga qanaqa bir xil kiyim olib beryapsiz, shuning uchun rashk qilyapti. Bir xil kiyintirmang. Bizda mana shunday narsa bor. Menda ham oldin bor edi, bir xil kiyintirish yaxshi ko'rardim. Masalan, hozir menda 3 ta qizim bor, 2 ta qizi borlar. Mana siz aytyapsiz, bir xil kiyintirsa albatta bu chiroyli ko'rinadi, odamlar ko'ziga yaqqol tashlanadi. Voy deydi, havas qiladi odamlar ko'rib, voy. 2 ta bor, 2 ta qizi bor ekan deydi yoki 3 ta qiz. Mana hozir 3 ta qizim bilan o'zim bir xil kiyinib olsam qanaqa chiroyli turadi, to'g'rimi? Lekin bu odamlarning ko'ziga chiroyli. Bu meni farzandimga yoqadimi bu narsa? Yoqadimi? Men so'rab ko'rganman, senga yoqadimi bir xil kiyinish? Masalan, birini didi biriga o'xshamaydi, bola har xil bo'ladi. To'g'ri, ular bir qorindan, bir otadan bo'lishi mumkin, lekin ular har xil bo'ladi. Shuning uchun bir xil kiyintirmang. Bir xil narsa olib bermang. Bir xil paytda bir xil narsa olib bermang. Bittasiga oldin, bittasiga keyin olib bering. Bittasiga boshqacha narsa, tapichka olib bering, bittasiga shapka olib bering. Masalan, keyin vaqt ajrating. Har bir bolangizga vaqt ajrating. Kunini kelishib oling. Masalan, bir kun bittasi bilan yoting, uxlab qolguncha kravatida uxlang. Bilib, bir kun bittasi bilan uxlang. Ikkalasini olib uxlamang. Menda ham bo'lgan, ikkalasini ham olib uxlagan paytlarim bo'lgan, lekin mana shunday holatlar bu ko'p bo'ladi. Masalan, onani rashk qilish, bir-biridan nima qilish, onani qizg'anish. Shunaqa, tushundingiz-a? Halo. Tushundim. Vaqt ajrating. Ha. Shunga nima qilish kerak bo'lardi deb. Ha.
Hamma bola onasini rashk qiladi. Chunki onani vaqti yetmayotgani uchun-da, e'tibor xohlaydi-da. E'tibor xohlayaptimi bo'ldi. Ularga alohida vaqt ajratishingiz kerak har bir bolaga. Bittasini tashab ketasiz, bittasini olib ketasiz. Qayerga borsangiz, o'sha kuni kelishib olasiz. Kelishib olganingizdan keyin rozi bo'ladi. Ertaga mening navbatim deydi, kutadi. Tushundingizmi? Hozir menda 4% quvvatim qoldi, afsus. Keyingi qizni ulayman. Hozir Instagramdagi savollar. Assalomu alaykum, rahmatulloh. Va alaykum assalom. Rahmatulloh, barakatuz. Surasam ham sog'lom farzand bermayapti. Beradi inshaalloh, beradi asalim. Sabr qiling. Alloh sabrlilarni sevadi. Alloh aytdi-ku o'zi Asr surasida. Kim baxtli? Sabrlilar baxtli dedi Alloh taolo. Baxtli ekansiz, sabr qiling. İnşallah bo'ladi. 15 yilda farzand ko'rganlar bor. Bo'ladi, Xudo xolasi. Hammamiz ham sog'lom farzand so'raymiz. Albatta. Borma kuyasan. Xotirjamlik juda ham muhim qizlar, farzand tarbiyasida. Muomala deyamda, xotirjam muomala qilish muhimda. Stress bilan muomala qilmanglar bolaga. Stress demasizlar muomala qilmanglar. Masalan, men nima qanaqadir nafrat shunaqa vaziyatlar bo'ladi, jahlimi chiqargan, kimdir o'sha ichingizda qanaqadir nafrat bo'lgan paytlar bo'ladi-ku, kimgadir nisbatan jahlingiz, g'azabingiz chiqqan paytlar bo'ladi. Mana shunday paytda farzandingiz kelib sizni quchoqlaydi-ku, o'shanda men ket deyman. Kema, quchoqlama. Quchoqlama deyman, ket deyman, eshik yopaman, o'zimga kelaman, o'tiraman, suv ichaman, g'azabimdan tushaman. Keyin o'zimga kelganimda borib quchoqlayman va aytaman. O'shanda meni ichimda, meni qalbimda yonayotgan bir alanga bor edi, nafrat. Ya'ni mana shu nafratim sen meni quchganingda u senga yuqib qolishini xohlamadim va bu yuqadi ham. Shuning uchun hech qachon g'azablangan paytingizda, masalan, eringiz bilan urushasizmi yoki qonuniy shunaqa endi vaziyatlar bo'ladi-ku, kimlar bilandir urushib qolgan vaziyatlarda hech qachon farzandingizni quchoqlamanglar. Bu juda ko'p ayollarda bor, menda ham oldin bo'lgan. Bolani quchoqlab olish, quchoqlab yig'lash, masalan, oldin O'zbekistondaligimda ko'p bo'lgan. Mahina va Sabinani ko'proq quchoqlab yig'lagan paytlarim bo'lgan. Mana shu holat juda ham yomon. Ichingizdagi barcha o'sha nafratlaringizni, o'sha qalbingiz yara bo'lgan bo'ladi-da, qalbingiz yara qonab turgan bo'ladi, o'sha yara qalbga qalbdagi yaralarni bolangizga yuqtirasiz-da. Qachondir ularni xotirasida qoladi mana shunday narsa va ularni ham hayotida bunday bo'lishi ilohim bo'lmasa bunday holatlar, chunki har birimiz bu xatoni qilgan bo'lishimiz mumkin, lekin bo'lishi mumkinligi yoki mana shu yuqib qolish natijasida bolalarda agressiv bo'lish, urishish, maktabda borib bir-biri bilan dugonalar bilan kelisha olmaslik yoki o'g'il bolalar bir-birini urish, qo'shnilar bilan urush janjallar qilishlik mana shu holatlardan bo'ladi. Hech qachon nafrat yoki jahl, g'azab holatida masalan farzandingizni quchoqlamanglar. Men hozir uyga boraman, telefonimni quvvatlayman va yana qaytadan jonli efirni davom ettiramiz. Xo'p, menda 2 daqiqa vaqtim qoldi, shuning uchun bu efirni saqlayman. Keyingi yana davomini hali gaplarim sizlarga ko'p, savollar ko'p, mana bitta savollar kelyapti yana. Davom ettiramiz inshaalloh. Men telefonimni quvvatga qo'yamanda boshlaymiz, xo'p. Telegramda ham xuddi shunday qilamiz. Kutinglar, uzoq bilan 5 daqiqada aloqaga chiqaman.